Suydim deb keyin bo'lsa, fikrimdan to'xtar shayton xoin bo'lsa, istarali kelganday o'zar qayin bo'lsa, aytmasimdan bo'lami bo'ynimga dayin bo'lsa, tamosin ruh bo'lmaymi buni onlayn bo'lsa, osonlikda ham bo'lmas kursi oyin bo'lsa, bilmayman u tarafim tilida muyin bo'lsa, mard marzish berami modali poyin bo'lsa, aytmardim o'ynamaymi u durust o'yin bo'lsa, masrabini qilmaymi o'zi xo'jayin bo'lsa, obro'y tamo qilmagin har ishga bo'yin bo'lsa, go'sha joyda tiqilsa ish voh voyin bo'lsa, baya hammaga ma'lum kechasi kiroyin bo'lsa, tuz oson qutulami oldida chekmayin bo'lsa, hech xavotir bo'lmay bilmayman mutmain bo'lsa, hamma zotdan boxabar o'zi furmayin bo'lsa, ushlamas xato berar tilida tutmayin bo'lsa, voqeat bo'lmasa savolimga javob ber, shuniyam aytmayin bo'lsa, shuniyam aytmayin bo'lsa. Qilmargiz u korni ustiga bo'lmasan qolib, uni raqam savdogar o'n sotsa o'n bir olib, ems mo'ltirgan yaxshi yurmasin nuqson qilib, forsidan bu yetmasa 40 yil qariyador bo'lib, shu zamon bilimdon bo'lsang ketarsan noqulib, xiyolingga ketirma qo'yjoq yo'q rahmi kelib, so'roq purson yo'q shu vaqt imsin yursanang o'qilib.